Barchangizga salom do'stlar. Sizlar bilan yana So'yib Chaqqon. Do'stlar, mana ko'rib turganingizdek Buxorodagi ishimizni ham davom etyapmiz. Patologlarni urib bo'ldik. Eski patologlarni qo'parib, yangisini mana o'zimizning dizaynga urib, mehmonxona ber. Shuning uchun mehmonxonaga mos tushadigan patolog. Mana bu ko'rib turgan sim tushib turgan joylari plafon bo'ladi. O'rta esa podsvetka va lustra. 3 ta polojeniyaga yonadigan svet o'rnatdik. O'rtaga bitta pad lustra ganch ham yopishtiramiz, xudo xolasa. Bu uyimiz aboy bo'ladi. Mana bu joyga televizor joyi. Oldindan chizib taxlab qo'yganman. Tez orada buni ham svetlarni o'tkazib qo'yamiz. Eshikdan kirish to'g'riga esa mana bu ikkita ko'rib turgan joyingizga stoyka ganch bo'ladi. Aboy ganchgacha boradi, tugaydi va o'rtaga boshqa kombinatsion aboylardan yopishtiramiz. Patologga esa Samarqanddan po'kkalarni olib kelib ishlab beramiz. Gapdan chiqib bu yerda topa olmadim o'zimga kerakli narsalarni. Kuxnini ham bundan oldingi videolarimizni kuzatgan bo'lsalaringiz, vokzalga ishlagan joyimizda mana shunday kuxni urganmiz, 2 qavatlik va o'rtada podsvetka bo'ladi bu yer. Bunisiga podsvetka bo'lmaydi. Mana bu to'rtburchakni agar esingizda bo'lsa, bundan yaqinda qo'ygan videoyimga kelin-kuyov uyini tayyorlagandim. Koridorga mana shunday to'rtburchak fason qilganmiz. Buni ham shu o'rtasiga qilishga qaror qildik. Ishimiz chiroyli, yanada chiroyli chiqishi uchun va uy egasiga ma'qul tushishi uchun. Sababi uy egasi bu yerda emas. Bizni chetdan kuzatyaptilar. Biz qo'limizdan kelgancha harakat qilyapmiz. Kelgandan keyin bir ko'ngillari shod bo'lib, uylariga kirib bizni ishlatganlaridan afsuslanmaydigan darajada qo'limizdan kelgancha ishlab ketyapmiz. Xudo xolasa endi chiroyli qilamiz qo'ldan kelgancha. Narigi xonani ham o'z ko'rsataman. Devorlarni ham tez orada taxlab chiqamiz. Devorlarni ko'ryapsizlar mana. Juda og'ir ahvolga. Bunga mehnat talab qiladi, kattakon. Bu yerga akfa eshik o'rnatamiz yoki MDF ikkalasidan bittasi variantga turibdi bular. Kuxniga ham esa mana bu yerga uголок qo'ymoqchimiz. Uголок divan. Kuxnida bor, tayyor уже. Hozir men zalni ham ko'rsataman. Bu hovli ham o'zimizniki bo'lib qoldi. Tinchi o'zimizning ustalar qilib ketgan, samarqandlik ustalar. Mana bu mehmonxona ham, zal, gostinni. Bu yer ham bitta. Patologlar boshqacha edi. Bu o'zimizning fason, o'zimizning stil. 3-joyga mana shu patolog bilan ishlov berishimiz u egasiga yoqqanligi sababdan mana shu ishlarni qilyapmiz. Ishni boshlashdan oldin u egasiga 4 xil, 5 xil variantlarni ko'rsatamiz va qaysi biri ma'qul tushsa, o'shanisini qilib beramiz. Sababi bu yerda yashaydigan u egasi bizlar emas. Xo'sh, bu patologni bizning oldingi kuzatuvchilarimiz, yana aytaman, biladi qanday chiqishini. Vokzalda ishlaganmiz. Xuddi shunday patolog, xuddi shunday dizayn, xuddi shu ko'rinish. Tochni o'sha patologni o'zi biladi. Bu patologni bitganini ham ko'rsatganimdan mana shu patolog ma'qul tushgan u egasiga. Va uyning ham razmeriga mos tushdi. Shu sababdan mana shuni qilishga qaror qildik. Eslaringizda bo'lsa, mana bu yerda balkon bor edi, seksiyaga 2 ta ganch bilan stum tushirgandim men. Qolgani seksiyaning derazalari edi. Bu yerda boshqacha bo'ladi. Bu yerda 2 ta ganch tushadi va o'rta polni oyna bo'ladi. Bu oynani ham boshqa joylarda qilganmiz va mana shu fason hozircha ko'pchilik o'ylashi mumkin, televizor qo'ysa bo'lmaydimi deb televizorni mana bu joyga yasaganmiz. Mana bu joyga esa 2 ta ganch bilan stoyka tushadi. O'rtaga ham esa mana bu chizib qo'yganlarim mana 10 santimetrlik kronshtayn va pastgacha tushadi. 2 tomon. O'rtaga esa oyna bo'ladi bu yerga. Mana bu yerga hali yangi fason o'ylab turibman. Umuman boshqa narsa qilmoqchiman. Buni xudo xolasa keyin aytaman va birdaniga video qilib chiqaraman. Hozir aytsam agar qiziq qolmaydi. Bu yer ham xuddi shunday bo'ladi. Ikkinchi tomon. 2 ta ganch pastga tushadi va bu yerga ham oyna bo'ladi. Televizorning joyi mana bu yer. Patologga ham bu yerga 4 xil polojeni, podsvetka, galogen, lustra
mana bu devorlarga mana tayyorlab qo'ydim men. Bu yerga ganch bo'ladi. Devorlarga ham ramka, ichi aboy bo'ladi. Tashqi tomoni esa yo atachento yoki anu podkrasni aboy qilib, ustidan biron rang beramiz. Bu hozir men chiziqlarni chizib tayyorlab qo'yganman. Yangi yil oldi, xudo xolasa Samarqandga ketyapmiz. Barchangizga kirib kelayotgan yangi yillaringiz bilan aziz obunachilarimiz uchun va bizni kuzatayotganlar uchun mana bu joyga ham ramka bo'ldi. Mana shu joyimiz salgina parod qilib qo'ydi, bu yerga bo'lmaydi va mana bu turbamiz ham hozir bizga mushoy beryapti, bilmadim endi. Naqd ana shu turbani tagi bilan o'tyapti ekan. Buni keyinchalik o'ylab ko'ramiz. Uyning didiga mos tushadigan bir narsa ixtiro qilamiz. Xullas, hozircha mana shu narsalar, o'rtaga podlustra bo'ladi va atrofiga ham kronshtayn ganchlardan terib chiqamiz. Bu umuman boshqacha chiqadi. Bunisini hali qilmaganmiz. Yaqinda video chiqaraman, lekin qilgan katta, juda ham katta aylanani ichini mana shunday podlustra va kronshtayn bilan bezab chiqqanmiz. Buni yaqinda Motoretdagi ishimizni ham men videosini chiqaraman. Bu ishimiz ham bitgan, tayyor hammasi. Hozircha mana shu narsalar ko'rib turganingizdek mana bu ishlarni boshlab qo'ydik. Endi xudo xolasa yangi yildan keyin kelsak, bu deyarli patologning hamma narsalari Samarqanddan olib kelaman. Samarqandda bu yerda topa olmadim, boya aytganimdek. Bo'g'ru menga ma'qul tushmadi, gapni ochig'i. Buni olib kelgandan keyin o'zi hammasini tayyorlab, bunday spiska qilib qo'yganman. Bularning hammasini olib kelgandan keyin ishni yana xudo xolasa yaxshi kayfiyat, yaxshi niyatlar bilan 2022-yilga, endi 2022-yil uchun bu ish biz uchun yangi ish joyi bo'ladi va yangi birinchi ishimiz bo'ladi. Xudo xolasa mana bunday katta ishlarni ham qilib, asta-sekin bundan katta marralarga erishish niyatdamiz. Bizni boshidan birinchi kanalimizni ochganimizdan beri kuzatuvchi muxlislarimiz biladilar. Birinchi ishimiz anonga edi. Samarqandda. U obunachimiz ham haligacha bizni kuzatib boryaptilar. Xullas, mana shu azizlar, kirib kelayotgan yangi yillaringiz hammalaringizga fayzli, barakali kelsin. Xudo xolasa tez orada yana ko'rishib qolamiz azizlar. Kimda kim qurilish, remont qilmoqchi bo'lsa, qilayotgan bo'lsa, qilish niyatida bo'lsa, bemalol maslahat kerak bo'ladimi? Remont haqida tushunmagan joylaringiz bo'lib qolsa, agar bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Qo'limizdan kelgancha yordamimizni ayamaymiz azizlar. Xullas, e'tiboringiz uchun katta rahmat. İşimiz yoqayotgan bo'lsa, bitta like tugmachasi va podpisatsiya qilib qo'ysalaringiz agar, kelgusida ishlarimizni kuzatib borasizlar azizlar. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Hozircha xayr, salomat bo'linglar.